Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi ko'chmas mulkimiz 4-mikrorayonda Urganch shaharining ichida 2 xonali kvartirani sotuvga chiqdi. Xonalar alohida, mestasi zo'r mestada. 18-son maktabni yonida, oldinda joylashgan. Bu yerda 19-son maktab. Zo'r mestada 2 xonali kvartirani sotuvga chiqdi. Bez remont, bahosam arzon. Baqchada umuman problemasi yo'q. Baqcha, maktab hamma joy udobniy joyda joylashgan. Qancha ichki qismi bilan donishib ko'rishib chiqsak. Neyse 4-etajimiz ham yetib keldik, hurmatli obunachilar. Her etajda 2 xo'jalikdan ekan, hurmatli obunachilar. Tochkasi ham zo'r tochkada. Xonalari alohida joylashgan. Yan tarafimiz zal bo'ladi. Kuxni и balkon, sanuzel, hojatxonasi и beda kiyim asish uchun mebel etib saqlanib qo'ysa bo'ladi. Yan tarafimiz spanni. Joyimiz remont talab. Joyni bahosam arzon. Ajoyib etib remont etib yashaydigan. Xonalari alohida, chertoji plani zo'r. Yan tarafimiz hojatxonamiz. Yan tarafimizga keladigan bo'lsak, zalimiz. Ajoyib etib qo'ysa bo'ladi, hurmatli obunachilar. 4 etajli uyni 4-etajimda 2 xonali kvartiramiz. Yan tarafimiz sanuzel, suv, svet, gaz hamma narsa kelib turibdi. Umuman problemasi yo'q bu yerlarda. Yan tarafimiz kuxni. Bu yer o'tirish xonali etib, bu yana balkona kuxnini chiqarsa bo'ladi. Aynalarni almashtirish kerak. 6 metrlik balkon ham bor edi. Joyimiz 48 kvadrat. Lekin 48 degan bilan bu balkon 6 metrlik balkon girmagan. Yani birikkelari girmagan, shu inobatga olgan holda 48 dokumentda, lekin 48 dan oshiq chiqadi bu yer. Joyimizning bahosini keladigan bo'lsak, joyimizning bahosi 300 million so'm. Üstüne yenda geliştirib qaytib beraman dedilar. Joyimiz ikkilamchi kredit ham chiqadi, hurmatli obunachilar. Sog' olun, salomat olun. Remontsiz joy qarab berganlarga yarib qo'ying.